Dünyanın en yirik Müslüman devleti öz kararını etti. Koronavirus bois bu yılgi hacgi hiç kimni yubormasligini bildirdi. İndoneziyaning qarori haj ziyoratiga sanoqli haftalar qolgan bir paytda yangradi. Saudiya Arabistoni esa hali hanuz jim, bu yilgi haj taqdiriga rasman oydinlik kiritmagan. Indoneziyada 200 milliondan ortiq musulmon yashaydi. Haj ziyoratiga eng ko'p musulmon aynan Indoneziyadan boradi. Bu yil ziyoratchilar soni 200 mingdan ortishi kutilgan. Ular aksariyatida endi bunday imkoniyat qaytib bo'lmasligi mumkin. Chunki Indoneziyada haj ziyoratiga borish uchun o'rtacha 20 yil kutasiz. Mas'ullarga ko'ra, pandemiya va sayohat cheklovlari bois bu kabi qarorga kelishgan. O'zbekiston esa mintaqaning eng yirik musulmon davlati bo'ladi. Aholisining soni rasman 34 milliondan ortadi. Markaziy Osiyodan hajga eng ko'p ziyoratchi aynan O'zbekistondan boradi. So'nggi yillarda ularning jam soni 7 mingdan sal ortadi. O'zbekistonlik mas'ullar ham haj borasida hozircha jim. Bu xususda o'zlarining yakuniy qarorlarini halicha ochiqlashmagan. Saudiya Arabistonining so'nggi rasmiy mavqei esa shoshmaslik bo'lgan. O'zbekiston pandemiya bois joriy etgan karantin choralarini allaqachon yumshatishga kirishgan. Kuni kecha 80 kun yopiq turgan masjidlar eshiklarini namozxonlar uchun qayta ochishni ham boshlagan. Shu kunlarda ayrim g'arb nashrlarida bu yilgi haj ziyorati bilan bog'liq ayrim xabarlar ko'zga tashlangan. Ularda podshohlik ziyoratchilar sonini keskin cheklash ehtimoli haqida aytilgan. Jumladan Reuters mavzudan boxabar manbalariga tayanib bu haqda xabar bergan. Ar-Riyodning o'zi halicha bu xususda rasmiy bayonot bilan chiqmagan. Saudiya Arabistonida koronavirus hollari 100 mingdan ortgan. Pandemiya bois bu yilgi hajni butkul bekor qilishga bo'lgan chaqiriqlar ham yo'q emas. Podshohlikda xalqaro parvozlar hanuz tiklanmagan. Jiddada esa komendantlik soati qayta joriy etilgan. Muqaddas va farz bo'lgan haj ziyoratini har yili 2,5 millionga yaqin musulmon ado etadi. Pandemiya bois Saudiya Arabistoni orada umra vizalar berishni ham vaqtinchalik to'xtatib qo'ygan.